Salut akalar, salomatmisizlar? Ishlaringiz zo'rmi akalar? Xo'sh, akalar bugungi roligimizda sizlar bilan birga Instagramdagi videolarga reaksiya bildirib, maza qilib, qilib o'tirishga harakat qilamiz akalar. Albatta akalar, videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar akalar. Sizlar bilan har doim legenda o'zbek kanali. Ular ketdi akalar. Tak. Hop. Tak, nima qilyapti bular? Menchi, o'tkazib olamiz. Wi-Fi o'chib qopti akalar. To'xtab turamiz. Uzrli akalar, Wi-Fi-cha ish qopti, onayning biri. Wi-Fi yoqib qo'ydi akalar, u qattiq ishlamaydi mana. Voy, onayning bir. Tak. Hop, o'tkazib bu qiziq. Bugun 2012-yillar kuni ekan. Tabriklayman 2012. Tashab qo'yinglar akalar, 2012-lar. Ha. Siz 2012 emasmisiz? Yo'q akalar, 2010 man men ishmasam. Tak. Ha. Mana aytyapti, to'g'ri gapiryapti akalar, to'g'ri gapiryapti. Gapida ijjon bor mashq qilyapti akalar. Damas biznes dedim, nima deydi? Ashi gapida ijjon bor akalar. Akalar, shunaqa bo'ladi. Tak. Damas haydab ketyapti. Ot kim kelur? Ha. Tommy Jerry mi akalar? Ana. Ishondu qo'ydi. Andijon akalar. Meni ilotim ko'ryapsizlarmi? Andijon shahrini o'ta chiroyli yasabsizlar. Ishonmaysizlar sizlar bormi? Andijonda tug'ilganman men. Andijonni yaxshi ko'ramiz akalar. Andijonda yashadik-ku biz, Andijonda tug'ildik-ku. To'g'rimi aka? To'g'ri-da. Kundan tonggachami? 16 yil o'tgach. Menman deyman bu kino akalar. 2010 mi buni yili? Men ham 16 ga kirdim akalar, misol uchun 16 yilga kirdim men ham. Tak. Labo akalar. Adashdik. Bugun kuni uyga qaytayotganda adashib qolishibdi akalar, adashib qolishibdi ana. Bu kuyov bola yo'qmi oldingizda opa? Ana. Olib kelib qo'ygan joyini qaranglar, ana akalar. Ana, onasini emsin akalar. Bol o'tkazib oladi, bol akalar. Bol o'tkazib oladi. Bol. Men tugat. Hajashaqani loylar. Bo'sa borlar bir-birlaridan. 2046-yil. Hop. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. 2046-yil dedi-yu. Tak. Ana Damasga ketyapti brat akalar. Men legenda desam, sizlar meni ishonmaysizlar menga bor. Damas legenda desam ishonmaysizlar, tak. Solganni ko'ringlar. Ana endi vurdida. Yo'q, mast akalar. Tak, Nexia 1mi nima bu? Ana Nexia 1. To'g'ani yasatib qo'yganni qaranglar. 97. Oho, 97 otam zamonida ekan u mashina akalar. Opachi ekan, mayli, minsin, baxtli bo'lsin akalar. Taxtli bo'lsin. Hop. 80-yil? Qani ko'raylik, qiziq, cho'ta akalar, cho'ta qiziq. Hozir biz monitorga 1980 raqamlarini kiritamiz. Bo'lmasa, ketdik. Qani? Hop. 1980-yilga ketyapti akalar, brat. Tog'a ekan, yosh kattaroq tog'a ekan, ha. Bu sun'iy intellekt-mi akalar? 1980-yil dedi. Men kelajakdan keldim. Sizlarga yangiliklar olib keldim. Orqamdagi Damas mashinasini farzandinglar ishlab chiqargan. Hali bu ko'chalarda mashinalar ko'payib ketadi. Bu kelajak telefoni. Buni farzandlaringiz ishlatadi. Har xil ijtimoiy tarmoqlar bo'ladi. Bolalaringiz smartfonga bog'lanib qoladi. Qaranglar, hamma yoq yam-yashil. Daraxtlar juda ko'p, mashinalar juda kam. Odamlar meni kim bilan gaplashyapti deb o'ylashyapti shekilli. Like bosib qo'yinglar. Ustalar mashinani ko'rib qolishdi, ular Damasni hayrat bilan tomosha qilishyapti. Ularni aqli yetmayapti meni. Ashta akalar. Ana Arabiy kitobni 2017-yilga qaytaymi? Yo'qlar, qaytishim kerak 2017 ga buni eslash akalarmi? 2017-yilda mana shu kitobni ishlab ko'rganman akalarmi? Yana bitta haqiqatni aytaymi qizlar? Bu
yomon haqiqatliga. Hop. Hop. Hech kim qilmagan ishni haligi so'rashuvlar. Akalar. Hech kim qilmagan ish. O'tgan. Endi uni ham bitta boshini o'chirib chiqaman. Ana aka. Endi uni ham boshqasi yap chiqyapti. Gapi yo'q, mujik. Nurmon jim bo'ladi. Mashina yomon yuz berdi, mach qo'shqaman akalar. Islom Karimov birinchi prezidentimiz vafot etgan kun emasmi shu akalar? Adashmasam shu kun. Aytdim-ku. Men nima deyman akalar? Uzluksiz chiziqman. Meni hech qachon kesib o'tmang. Xo'p, kesib o'tmaymiz. Yaxshi akalar, yaxshi. Men jentraman. Jentra. Katta bolalar uchun mashina. Ko'chada Gap yo'q, brat. Ana akalar. Mashinani tegini yuvish kerak. Malibu 2. GTA 5 akalar, GTA 5 ha? Nima qilyapti bu GTA 5 chi? Ya, biz uni narsalarga qarshimiz akalar. Rulni buryaptimi akalar? Texnologiya emasmi bu yog'i? Menimcha akalar. Ana. Yangi oldim degan mashinangiz shumi? Shu mashinada ketamanmi hozir siz bilan? Nima qilibdi? U ham mashina, bu ham mashina-yu. Bo'pti, tezroq yuring, ishxonandalarni oldi sharmanda qilmang, ko'rishmasin. Mats akalar, Mats. Menimcha. Tak. Bu so'raymiz. Biz qiziqib akalar, biz juda. Nima bo'ladi bu yerda? Li9 akalar, Li9 mana o'tib ketdim. Oq mashina oldinga ko'ringlarmi? Bilas. Ana akalar. Ana. Sen meni bo'lamga baqiradigan. O'sha to'g'riman, ko'raman men seni. Videoing internetga chiqib ketdi, nima qilib yuribsan? O'g'lim ustozi baqirgan ekan. Borib. Nima bu? Balon yamaydiganmi? Men nechuk o'chib ekan? Qaysi mashina singan mosdan o'ta oladi? Damas. O'tdi. Legenda o'tdi ku-lar. Mana Damas o'tgan uchun bitta like bosib qo'ying, agar bo'lmasa bosmasin. Qani? Ana. Ana. Damas sila. Nima deydi akalar? 15 yoshli bola deydi. Mendan 1 yosh kichkina bola jinnimisan? Toming joyidami? Tom joyidami, brat? 15 yoshda uylan nima bor? Maktabini o'qisin, 9-sinf bo'libdi endi, 15 yosh bo'lsa. 9 imtihon topshirsin, uylanguncha nima u? Akalar, misol uchun men 9-sinfda yakuniy imtihonlar bor degan narsa bor, topshirdik shuni bil. Yakuniy imtihon deb. Narsalar topshirsin, uylanguncha 2011 bo'ladi-da, 15 yoshga solsa akalar. Voy, shofyor. Men 16 ga kirib bo'ldim o'sha akalar, 2010 man. Qaysi viloyat 2-jahon urushidan qaytayotgan tank bilan to'qnashishdan omon qoladi? Namang. Qatib qolyapti akalar. Salomlar. Alaykum olsalar. Menimga balobatlar bo'lsalar. Obbo, o'tsizchi. Qatib qolyapti juda akalar. Assalomu alaykum, bitta savol bersam maylimi? O'zbekistonda legenda mashina qaysi? Damas. Nimaga? Damas dedi ko'zlama akalar. Nima qatopdi? Tak. Ular juda qatopdi akalar. Chiqib turib bitta yangilab olaylik akalar. Tozalab olaylik, juda qatyapti-da. Telefonimiz yangi. Telefonim mendan voz kechdi, men telefonimdan voz kecha olmayapman ekan. Nega telefonim voz kechdi mendan? Ana enemgir. Telefon mendan voz kechdi. Men telefonimdan voz kecha olmayapman. Tak. Yaxshimi holating ish qilib? Yaxshi akalar, yaxshi. Takkani. Voy. O'zi qaytib keldi akalar, o'zi qaytib keldi akalar.
O'tkazamiz. Tak. Nega bor sutkalarda? Tak. Bir kun suv kelmasa, dehqon Chinsiya bo'lar ekan. barchaga assalomu alaykum. Mana bugun maskan obyektimizdan yana bitta mijoz. Mayli aka. Tak aka. Vaqtimiz bo'lib qopti, sekin tugataveramiz aka. Shunaqa akalar, albatta videoligimiz sizlar yoqqan bo'lsa, o'rtoqlar like bosib, mana ko'rdinglar. Yomon video bo'ldi, maza qilib o'tirdinglar, bu unutaman akalar, bular unutaman men. Albatta like bosib, obuna bo'lib, o'z fikringizni kommentariyga yozib qo'yinglar akalar. Salomat bo'linglar do'stlarim. Like bosib qo'yishdan chiqmasin.